Dadam bilan ukam bilan man Babisokka keldim. PlayStation mazza qilib o'ynadim. Har xil o'yinlar bor ekan. Sochim oldiskani yoqdi. Kelinglar, sochinglarni olib ketinglar. Pishadi o'ynadi, akula yebdi. Yana politsiya keldi, yana o'jadim. Xo'sh, bizani barbershop aka qalay bo'ldi? Yoqdimi? Zo'r, rahmat, zo'r, hammasi zo'r. Bemalol bolalarni tashlab ketsa bo'ladi. Ishingiz bo'lsa tashlab, o'zingiz ishlaringizni hal qilib kelsangiz bo'ladi. Bo'ladi. Yaxshimi отзыв? Ha, bo'ladi. Bo'ldi. Так, endi bolalarni olamiz. Отзыв, честный отзыв. Yusuf! Yusuf, qalay, yoqdimi? Ha, Qanaqa bo'ldi soch olish? yaxshi. Yana kelasanmi? Ha, Barbershop zo'r ekanmi? ha, Hammaga maslahat berasanmi? ha. Ha, bo'ldi. Yahyobek, barbershop qalay ekan? Zo'r, yana PlayStation o'ynash zo'r ekan. Hozir men buni klassik qilib, keyin yana o'ynasam kerak deb aytdim. Ha, детский уголок imiz ham bor. Именно san uchun qilib berganmiz. Mana Mazza- PlayStation'imi? Hammasi san uchun. Mazza qilib o'ynashing uchun. Yoqdimi? Like bosasanmi? Ha, like bosdim. Do'stlar, o'shaning uchun sizlar ham bolalaringlarni olib kelinglar, bemalol o'zinglar ham sochinglarni oldirasizlar, bolalaringlar ham qo'yib qo'yasizlar, olasizlar PlayStation o'ynaysizlar. Так что kelinglar, sizlarni kutib qolamiz.